zamon shiddat bilan rivojlanib qog'oz shaklidagi ma'lumotlar turli hujjatlar elektronlashib onlayn tartibda fuqarolarga xizmat ko'rsatilishi bosqichma bosqich yo'lga qo'yilmoqda vaqtlar o'tgani sayin yo'llarda transport vositalari soni ham ortib bormoqda barchaga ma'lum transport vositalarining turiga qarab ularni boshqarish uchun belgilangan toifadagi haydovchilik guvohnomalari talab etiladi haydovchilarga qulayliklar yaratish borasida bir qancha chora tadbirlarni amalga oshirish uchun eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari va avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni yangi namunaga almashtirish zaruriyati yuzaga keldi bu chora tadbirlarni yo'lga qo'yishda esa uzundan uzun navbatlar paydo bo'lishi mumkinligi haydovchilarning taklif va e'tirozlari xullas barcha jihatlar inobatga olinib hukumat tomonidan quyidagi tartib belgilandi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining ikki ming yigirma birinchi yil o'nyttinchi noyabrdagi olti yuz to'qsoninchi snli qaroriga kor eski namnodagi barcha milliy haydovchilik guvohnomalari va vtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar berilgan sanasiga muvofiq holda ikki mingo'ninchiyilga qadar bolgan davrda berilganlari 2022 yil 31 mart kuniga qadar almashtirish majburiy bo'lib 2022 yil 1 aprel kundan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi 2010-2012 yillarda berilganlari 2022 yil 30 iyunga qadar lmashirish majburiy bo'lib 2022 yil 1 iyul kundan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi ikki mingo'n yillarda berilganlari besinchiyilada beriganarikimig igirma ikkinchi ilo'tichi ntabrkungaralmashirilihi majbury o'li iking irma ikkinchi ilbirinchi oktyabr undn boshlab haqiqiy emas de hioladikiming o'n beshinchi yildn keyin berilganlari esa ikki ming irma ikinchi yil 'ttiz birinchi dekabr kuniga qadar almahtirilishi majburybo'lib ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi yanvar kundan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi qulayliklar yaratilishini barchamiz birdek istaymiz eski namunadagi guvohnomalarni -ok yangi namunaga almashtirish ham bir qancha qulayliklarni yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda o'z o'rnida eski namunadagi guvohnomalari -ok mavjud bo'lgan haydovchilar va avtomototransport vositalari egalaridan yuqorida aytilgan muddatlarda o'z vaqtida yangi namunadagi guvohnomalarga -ok almashtirib olishlarini so'rab qolamiz